Ha, Dilnoz, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Telefon qilishingni kutib turuvdim o'zi. Yo'q, nimasini aytasan? Ha, ko'rishdim hozir. Voy, gapirma. G'art sigir bola ekan boru. Sog'i yotibman. Yo'q, e. Ha. Yo'q, unaqa emas. G'irt latta boru, latta. Lattayam gapmi? Landovur. Shunga erga tegaman endi, bo'ldi. Nimayam qilardim, latta bo'lsa ham. To'xta, kelyapti hozir. Ha, mayli, gaplashamiz, xo'p? Mayli. Ha. Ketdikmi? Oyim bilan tanishib oldinglarmi? Oyijon, keliningiz bilan tanishdingizmi? Oyingiz? Ha, tanishdik. Nima kishi tanishtirdi bular bilan, a?